qanday yo'l bilan kirib kelsa bo'ladi hamda qonuniy yo'l bilan qanday, noqonuniy yo'l bilan qanday. Cherez Belarusiya hozirda bemalol kirib kelsa bo'ladi Belarusiyadan. 322-statya. Dokumentxonasi nima bo'ladi deyilyapti. Dokument qilishingiz mumkin. Albatta sizga deport tushadi. Qonuniy yo'li bormi Rossiya hududiga kirib kelishdi? Assalomu alaykum aziz obunachilar. Sizlar bilan har doimgidek boshlovchingiz Sirojiddin. Azizlar, bugungi mavzuyimiz Rossiya hududiga qanday yo'l bilan kirib kelsa bo'ladi hamda qonuniy yo'l bilan qanday, noqonuniy yo'l bilan qanday va unga ko'riladigan choralar haqida to'liq ma'lumot berib o'tishga harakat qilamiz qo'ldan kelgancha. Azizlar, videoni boshlashimizdan oldin 30 sekund vaqtingizni olaman. Avvalambor 8 dekabr O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilingan kun bilan barchangizni O'zbekiston ahlini, aziz dindoshlarimni, aziz vatandoshlarimni tabriklab qolaman. Qani bo'lmasa biz ketdik. Azizlar, pandemiya davrida Rossiyadan O'zbekistonga keladigan mehnat muhojirlariga bo'lgan talab juda yuqori bo'lib ketgan. Chunki Rossiyada ish ko'p, mehnat muhojirlari kam, ya'ni musofirlar kam bo'lyapti. Shu sababdan juda ko'p uchariklar, ya'ni kim mashiniklar paydo bo'lyapti oramizda. Xususan Telegram, Odnoklassniki, ijtimoiy tarmoqlarda ko'proq ko'zimiz tushyapti. Cherez Belarusiya Rossiya hududiga olib kirib qo'yamiz degan. To'g'ri, bu hozirda nima desa bo'ladi, hozirda bemalol kirib kelsa bo'ladi Belarusiyadan. Yaxshilab e'tibor beringlar, shu yerga bemalol kirib kelsa bo'ladi. Lekin u ne legal ne bo'ladi? Ya'ni noqonuniy. Ya'ni kim 322-statya chegara hududlarini noqonuniy ravishda bosib o'tganlik to'g'risidagi qarorga asosan jazoga tortiladi azizlar. Yaxshilab e'tibor beringlar. Bu bilan birato'la misol Rossiyaga kirib kelishyapti. Bu hozirda sir emas. Lekin Rossiya hududiga kirib kelgan bilan dokumentxonasi nima bo'ladi deyilyapti. Bu yerda shu muammo juda ko'p tushyapti. Ya'ni kim hujjatxonasi agarda sizning qo'lingizda ko'k pasportingiz bo'lsa, ya'ni O'zbekistondan ko'k pasport bilan kirib kelgan bo'lsa, siz hech qanaqa dokument qila olmaysiz. Agarda sizda zagran pasport bo'lsa, dokument qilishingiz mumkin. Unda ham 30-40% qila olmasangiz, ya'ni kim 60-70% qilsangiz bo'ladi. Unda ham aniq emas. Shu sababdan biz oldingi videolarimizni ham ko'rib o'tsanglar, pasportni almashtirish haqidagi videolarga qo'yganmiz. Agarda siz misol shu Rossiya hududida dokument, qizil pasport bo'ladimi, ko'k pasport bo'ladimi dokument qildirganingizdan keyin siz agar O'zbekistonga ketmoqchi bo'lsangiz, albatta sizga deport tushadi. Chunki 327-modda bo'yicha siz kirib kelyapsiz birinchidan. Ikkinchidan bu yerda dokument qilib, hech qanaqa noqonuniy ravishda yuribsiz, ya'ni Rossiya hududida. Sizga hujjat qilib bergan inson esa 327-statya nelegalni kirib kelgan fuqaroga dokument qilib beryapti. Shu sababdan ham dokument qilib bergan inson, ham dokument qildirgan inson jinoiy javobgarlikka tortiladi. Azizlar, shunisiga yaxshilab e'tibor berib qo'yinglar. Bu bilan nima demoqchiman? Belarusiyadan kelish umuman xavfli. Chunki nimaga desanglar, o'rtada ham vaqt yo'qotasizlar, ham soliqlaringizni yo'qotasizlar, ham katta pulni yo'qotasizlar. Agar sizda yana savol tug'ilishi mumkin, albatta qonuniy yo'li bormi Rossiya hududiga kirib kelishdi deysizlar? Rossiya hududiga qonuniy kirib kelsa bo'ladi. Qanday deganlarga vaqtavik bo'lib kirib kelsanglar bo'ladi. Bu vaqtavik nima degani degan savol bo'lishi mumkin albatta. Vaqtavik degani sodda til bilan aytganda jamoaviy bo'lib kirib kelsa bo'ladi Rossiya hududiga. Ya'ni kim O'zbekistonda mehnat agentstvasiga uchraysizlar, yerda sizlar bilan shartnoma qilinadi hamda Rossiya hududiga kirib kelsanglar bo'ladi. Bu sizlarga qonuniy ravishda qanaqa kirib kelishni yo'li. Belarusiya orqali bu noqonuniy bo'ladi, azizlar, shu yerga ham e'tibor beringlar. Bu yerda katta pulni yo'qotib, ham soliqlaringizni yo'qotib, ham asabiylarni buzib, bir Rossiya hududiga kirib kelgandan keyin ayrim bir mashiniklar uchariklarni deb Rossiya hududiga kirib kelganingizdan keyin dokument qila olmasdan ketishinglarda deportatsiya bo'lasizlar. 3 yilmi, 5 yilmi, unisini endi Alloh biladi, Alloh bilguvchi. Shu sababdan tavsiya qilib qolardim, davlat tomonlama Rossiya hududiga qonuniy ravishda kirib kelishinglarda azizlar. Agarda bugungi bergan ma'lumotlarimiz sizga manzur kelgan bo'lsa, bittadan like bosib, bu video keng tarqalishi uchun O'zbekistonda yurgan
dostu birodarlarimizga, Rossiya hududida yurgan dostu birodarlarimizga tarqatasizlar degan umiddaman. Agar kanalda yangi bo'lsangiz, albatta podpiska bo'lib, hamda kolokolchikni bosishni unutmang. Bundan-da yaxshiroq ma'lumotlar berishga harakat qilamiz. Ekranlar ortida har doimgidek boshlovchingiz Sirojiddin bo'ldi. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha salomat bo'linglar, sog'lig'ingizni qadriga yetinglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.